Assalomu alaykum, nasha, yaxshimisiz? Yuksalib aytayotganimizda. Ha, yaxshimisiz? Men siz video hozir ketaman. Men siz qaytchi jamoaman. Hani olib ketamanda video olib ketamanda qaytishdi. Shuning uchun layk bosinglar, meni tuzatishdi, tamom. Keyin tezroq layk bosinglar, harbiylasha paydo bo'lyapmiz. Наушник taqib. Yo'q, tuzatishdi, bosinglar. No. Yo'q, faqat uyda tuzatishdi, tamom. Keyin videolarni mingta aytib yaxshi, 100 mingtadan oshib ketsa, 200 mingta bo'libdi, yaxshi. Keyin pastga emas, 400ta bo'lishdi. Tezroq layk bosinglarda, layk bosinglar, maktab videosidan chaqiraman 400 mingta laykdan keyin.